بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم iymon rukunlari va hududlari haqida o'qiyotgandik. O'tgan darsda o'qigan mavzuimiz tarazumul iymon va islom. Iymon va islom bir-biriga bog'liq narsa ekanligini o'rgandik. Xulosa shu bo'ldiki, la islama liman la imana la. Iymoni yo'qning islomi yo'q. Bu nima degani? Munofiqlarda islomi yo'q degani. Chunki ularda iymoni yo'q. Nimasi bor ularda? Islomi bor. Lekin u inobatga olinmaydigan islom. Va xuddi shunday aksi ham. Vala islama vala imana liman la islama la. Bir odamda islom topilmasa ham u insonning iymoni iymon deyilmaydi. Ya'ni biror amalni qilmaydi u. Islom amallari Rasululloh hadisda aytgan 5 ta amal bor u. Namoz, roza, zakot, haj, shahodatayn va taqozo qilgan ishlar. Bularni qilmaydi, lekin iymon keltirganman deydi. Bu foyda bermaydi. Mana shu mavzu asosida dars bo'lgandi. Bugungi dars ikkinchi bahs. Al-ilmu val-amalu ruknal al-iymon. Ilm va amal iymonning ikki ruknidir. Rukun degandan bilish kerakki, bu rukunsiz iymon bo'lmaydi degani. Masalan, namozda ruku sajda bo'lishligi nima deyiladi? Namozning rukuni deyiladi. Agar o'sha bo'lmasa qolgan amallar bo'laveradi, lekin namoz namoz emas. Zamsura qildi, Fotiha qildi, lekin ruku qilmadi. Namoz namoz emas. Hattoki hariga bir inson Rasululloh taolda namoz o'qidi. Ruku ham qildi, sajda ham qildi, qiyom ham turdi, hamma ishni qildi. Faqat shu rukunlar o'rtasidagi yana bir rukunni qoldirib ketdi. Ko'zga tashlanmas rukun u. U rukun har bir rukun o'rtasida tuma'nina bo'lishligi. Inson bir xotirjam o'tirib, nafas olib, keyingi rukunga o'tadi-yu namozda. Tuma'nina. Ana shunaqa qilib tuma'nina, ya'ni xotirjamlik degani. Xotirjam namoz o'qimagan insonga qarab Rasululloh nima dedilar? Irja fasolli fa innaka lam tusolli dedilar. Bor, qaytib namoz o'qsang, namoz o'qimading dedilar. Demak, mana bitta rukun topilmagandan fe'l inkor qilinar ekan mana. Rukun topilmasa fe'l inkor qilinadi. Iymonni ham xuddi shunday deyapti. Ilm va agar amal topilmasa, uni iymoni inkor qilinadi. Masalan, johillar bor-ku. Shirkni ham qilib yuribdi, boshqa ham qilib yuribdi johillar. Ular hamma amalni qilib yuribdi, masalan, sufilardagi johillar. Lekin ularda nima topilmayapti? Ilm topilmayapti. Amal bor ularda. Hamma amalni qilyapti. Johilona aralashtirib hammasini qilyapti, lekin ilm topilmayapti. Ya'ni bu shirk bo'l degan ilm. Ana shunda uni iymoni bor deyilmaydi. Chunki iymon ilm bilan amal iymonning ikki rukuni deyapti. Va xuddi shuningdek mana ba'zilari bor biladi. Lekin qilmaydi. Unda ham iymonning bir rukuni topilmayapti. Nima u amal. Ana ikkalasida ham iymon yo'q deyiladi. Minal ma'lumi bil ittirar min dinil islami annal ilma huwa ar-ruknul awwalu min arkanil iymon. Islom dinidan o'z-o'zidan ma'lumki ilm iymon rukunlarining avvalgi ruknidir. Ilm bu tasdiq va e'tiqod va yaqinning aslidir. Inson ya'ni islomda islomga tasdiqlash bilan kiradi. O'sha tasdiq nimadan kelib chiqadi? Ilmdan kelib chiqadi. Bilgan narsasiningina tasdiqlaydi inson. Bilmagan qani tasdiqlaydi? Va la yutasavvur wujuduhum illa bihi. Shuning uchun aytayaptiki, yuqoridagi narsalarni bu ilmsiz mavjud bo'lishligi hech tasavvur qilib bo'linmaydi uni. Qachon insonda tasdiq chiqadi? Ilm bo'lsa. Qachon insonda aqida paydo bo'ladi? Ilm bo'lsa. Hammasi bularda ilm bilan bo'ladi deb. Fa huwa sabiqun alayhim. Ilm ulardan oldin bo'lgan bo'lish kerak. Ya'ni ularsiz ilm bo'lmaydi. Oldin ilm bo'ladi, keyin o'sha narsalar undan paydo bo'ladi. Va musahihun lahum jami'an va yuqoridagi ishlarni hammasini to'g'rilovchisi ham ilmdir. Musahihun ya'ni ilm to'g'rilovchidir yuqoridagi ishlarni. Nimani? Tasdiqni, e'tiqodni va ishonchni.
hamma shariy ahkomlarni tasdiqlash, uni e'tiqod qilish, unga ishonish, hammasini tasdiqlaydigan narsa nima? Ilm. Endi mana shundan ham bir javob chiqadi bizga, johil odam mushrik bo'ladimi, mushrik bo'lmaydimi degan masalaga. Shuning uchun gapiryapti hozir o'zi bu yerda buni. Mana masalan bir inson tasdiqladi. Lekin bilmaydi hech narsani. Shirkni ham qilyotibdi tasdiqlab, johil u. Yoki bir inson aniq ishondi oxiratga, maloyikalarga, jannatga, do'zaxga. Lekin shirklarni ham qilyotibdi, bilmaydi uni shirkligini ham. Shu odam mushrikmi yo'qmi? Yoki bir inson e'tiqod qilyapti Allohni, maloyikalarni, rasulini, lekin shirklarni qilyotibdi, mushrikmi yo'qmi? Mana shu inson mushrik bo'ladi deyilyapti. Nima uchun? Chunki hozir mana shu biz zikr qilgan e'tiqod, tasdiq degan iymonning shartlari bu odamda hali topilmagan. U chunki e'tiqod, tasdiq, haqiqiy e'tiqod tasdiq bo'lishi uchun ilm bilan bo'lishi kerak. Haqiqiy e'tiqod tasdiq bo'lishi uchun ilm bilan bo'lishi kerak. Ilmsiz bo'lgan e'tiqod e'tiqod deyilmaydi. Ilmsiz bo'lgan tasdiq tasdiq deyilmaydi. Shunchaki taqlid deyiladi bu ishlar. Masalan, otasiga, bobosiga, qavmiga, millatiga taqlid qilgan bo'ladi. Va annal iltizam va inqiyada va qabul al ahkam min Alloh wahdahu huwa ruknul iman as-sani va huwa amalul qalb. Islomni iltizom qilish, islomga bo'ysunishlik, ahkomlarni Allohning yolg'iz o'zidangina qabul qilish bu iymonning ikkinchi ruknidir. Ya'ni birinchi rukni haligi ilm bilan amal bo'lsa, keyin shularni Allohdangina qabul qilish iymonning ikkinchi rukni bo'ladi. Ya'ni xuddi shu jumladan hukmni ham Allohdangina qabul qilish. U iymonning rukni bo'ladi. Bu qalbning amali bo'ladi. Ya'ni Allohdangina hukm qabul qilaman deyishlik. Qozi Abu Bakr ibn al-Arabiy aytadi: اما من قال انه اي الايمان الاعتقاد والقول والعمل فقد جمع الاقوال كلها ابو بكر بن العربي aytibdilarki bu kishi muhaqqiq olimlardan kim aytsaki iymon bu e'tiqoddan so'zdan amaldan tashkil topadi desa hamma so'zni jamlabdi bu odam ya'ni ahli sunnaning so'zida bu iymon shu e'tiqod qavl amaldan tashkil topadi desa va rakkaba tahta al-lafzi mukhtalifatin kaseera mukhtalifatin kaseera va bu lafzini ostiga ko'p ixtilofli masalalarni joylabdi bu odam. Ya'ni masalan, iymon faqat e'tiqod deyish hukmni gapi, murjiylarning gapi va boshqa iymon faqat e'tiqod va so'z deyish bu Abu Hanifaning gapi, bu kishini yo'lda yurganlarning gapi. Va iymon e'tiqod, so'z va amal deyish ahli sunnaning gapi. Ana shu e'tiqod, so'z va amal deb ko'p ixtiloflarni jamlabdi bu odam deyapdi. Ahli sunnaning gapini gapirgan odam. Ya'ni bu ko'p hamma ixtiloflarni jamlagan bo'ladi. Wa lam yab'at min tariqi tahqiqi fi jihati al-usuli wa la fi jihati al-lugha. Bu inson haqiqat yo'liga qarasak, usul yo'lidan ham, lug'at yo'lidan ham uzoqlashmabdi. Ya'ni iymonga shunaqa ta'rif bergan inson, ahli sunna va jamoa e'tiqoddagi ta'rif bergan inson, ahli sunnani usullaridan ham, lug'atdan ham uzoqlashmabdi. Chunki aytdik-ku ahli sunnaning usullariga binoan qoidalariga ya'ni iymon nima dedik? Tasdiq, so'z va amal va lug'atdan ham uzoqlashmabdi. Lug'atdan chunki shu iymon shunaqa. Chunki lug'atda iymon nima? Tasdiq. Iymon nima? Tasdiq. Xo'p, yuqorida aytdik biz. Tasdiq nimadan kelib chiqadi? Ilmdan kelib chiqadi. Ilm qayerda bo'ladi? Qalbda bo'ladi. Demak, iymon tasdiq desangiz ham o'zidan unchiga nima kirib ketyapti? Qalb va til kirib ketyapti. Xo'p, tasdiq amalmi? Amal bo'lganligi uchun shu inson shu bilan musulmon bo'lyapti, shu bilan kofir bo'lyapti. A demak, iymon amal ekan, e'tiqod ekan, so'z ekan mana. Iymon faqat lug'aviy ma'nosidan qarasak ham shu kirib ketadi ahli sunnaning so'zining ichiga deyapdi. Iymonni lug'aviy ma'nosidan qarasak ham ahli sunnaning so'zi ichiga kirib ketadi. U qalbda e'tiqodi, tilning tasdig'i va tasdiq o'zidan amal. Tilda amal, amal emas deb kim aytdi yani? Asosiy amal shu, chunki inson shu bilan dinga kiryapti, shu bilan dindan chiqyapti, tili bilan ya'ni. Shuning uchun aytayaptiki, ahli sunnaning qoidalariga binoan ham, lug'atga binoan ham bu uzoqlashmabdi bu odam. Haqiqiy gapni gapiribdi. Ammo lug'at jihatdan deganimiz, chunki fe'l so'zni tasdiqlaydi-da. O'sha fe'l so'zni tasdiqlaydi. Yoki yolg'onga chiqaradi. Ya'ni masalan, bitta odam bir gapni gapiryapti. O'sha odamning rostgo'y yolg'onchiligini qayerdan bilamiz? Qilgan ishi unga teskari bo'lib turadi. Shuni bilamizki, uni nima kim ekan, yolg'onchi ekan deymiz. Demak, biz so'zni, tasdiqni qachon tasdiq derkanmiz? Fe'l bilan. Ana shundan bilinyapti. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Bunga bir misol keltiryapti. Ya'ni nimaga misol bu?
fe'l so'zni tasdiqlashligiga. Ya'ni tasdiq fe'l bilan ham bo'lishiga. Rasululloh aytdi: "Al-aynani tazniyan." Ikki ko'z zino qiladi dedilar. "Valyadani tazniyan." Ikki qo'l ham zino qiladi. "Varrijlani tazniyan." Ikki oyoq ham zino qiladi dedilar. "Wan-nafsu tamanna va tashtahi." Va nafs orzu qilib ishtaha qiladi. Va endi bu ishlarni hammasini zino deb nomladilarmi? Endi val farju yusaddiqu zalika aw yukazzibu. Farz esa shu ishlarni hammasini tasdiqlab beradi yoki yolg'onga chiqarib beradi. Demak, farz nima qiladi? Gapiradimi? Farz nima qiladi? Amal qiladi. Yoki e'tiqod qiladimi? E'tiqod qilmaydi ham, gapirmaydi ham. Nima qiladi u? Amal qiladi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir amalni nima deb nomlayaptilar? Tasdiq deb nomlayaptilar. Yoki nima deb nomlayaptilar? Takzib deb nomlayaptilar. Demak, bir inson ko'zi bilan zino qildi. Avrati bilan qilmadi. Demak, bu tasdiqlanmagan zino. Alloh huzuridagi zino oqibat tegmaydi bu insonga. Chunki bu tasdiqlanmadi bu. Nima bilan? Amal bilan tasdiqlanmadi bu. Ya'ni qanaqa amal? Farzli amal bilan. Bir inson qo'li bilan zino qildi. Lekin farzi bilan zino qilmadi. Bu zino nima? Tasdiqlanmagan zino. Shuning uchun Alloh huzuridagi zino qildi degan gunohga darajadagi gunohkor bo'lmaydi bu inson. Alloh huzurida zino qildi degandir. Chunki nima? Farz uni tasdiqlamadi. Ana endi ana bu hozir hadisni bizga bu yerda keltirishdan maqsad o'sha, ya'ni tasdiq amal ekanligi. Tasdiq amal ekanligi va xuddi shuningdek takzib ham amal ekanligi. Fa iza alima alla ilaha illalloh va anna muhammadur rasululloh falyatakallam bi muqtada ilmi. Agar bir inson Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad alayhissalom uni rasuli deb bildimi? Bu tasdiq bo'ladi, ya'ni ichidagi. Ana endi bilganini taqozosiga ko'ra gapirsin endi. Iymon nimasiga chiqarsin? Tiliga chiqarsin endi. Bildi, mayli, iymonni bir marhalasidan o'tdi. Qalbidagi iymon. Endi uni tiliga chiqarsin. Va iza takallama bima alima falyamal bimuqtada ilmihi. Endi agar bilganini gapirsa endi aliga, shallallohu alayhi va sallam rasululloh deb gapirsa, ana endi o'sha bilganicha amal qilsin. Ana bu iymon shunda to'ladi. Fayattaridul fi'lu wal qawlu wal amal. Ana bunda fe'li ham so'zi ham amali ham birlashadi. Ittarada. Ana u keyin lug'aviy va shar'iy iymon bo'ladi anish. Chunki uni yuqoridagi la ilaha muhammadur rasululloh deganini amali tasdiqladi-da. Xuddiki haligi zino qilgan ko'zi bilan zino qilgan odamni Alloh nima uchun qiyomatda zino qilding deb azoblamaydi. Nima uchun? Chunki tasdiqlanmagan zinoda u. Xuddi shunday tili bilan la ilaha illalloh muhammadur rasululloh deb, lekin amal biror amalni qilmagan mu'minni ham Alloh mu'minsan deb jannatga kirgizib yubormaydi. Chunki u tasdiqlanmagan iymon. U la ilaha muhammadur rasululloh nima bilan tasdiqlanish kerak dedik? Amal bilan tasdiqlanish kerak. Xuddiki mana zino ham amal bo'lmasa agar zino sanalmaganidek, mana bu la ilaha muhammadur rasululloh ham agar amal bo'lmasa la ilaha muhammadur rasululloh sanalmaydi. Mana bu lug'aviy va shar'iy jihatdan kelib chiqadi. Va Abu Bakr ibn al-Arobiyni gapirdi. وقال ابن قيم رحمه الله تعالى وها هنا اصل اخر mana bu yerda yana bitta asl chiqyapti va huwa bu asl shuki anna haqiqatul iman murakkabatun min qawlin va amal iymonning haqiqati so'z va amaldan tashkil topadi so'z va amaldan endi tasdiqni nimaga kirgizmayapti hozir bu yerga sabab chunki tasdiqda ixtilof yo'qda murjiylar ham tan olgan uni tasdiq bo'lish kerakligini shuning uchun hozir bu yerda ixtilof bo'lganlarni keltiryapti ixtilof nimada so'z bilan amal iymonga kiradimi yo'qmi shunda-da chunki o'zi eng kami tasdiq uni orqasida iymon yo'qligida shubha yo'q. Endi so'z ham ikkiga bo'linadi. Iymon mana so'z bilan ham bo'ladi dedi-ku. So'z ham ikkiga bo'linadi. Qalbni ham so'zi bo'ladi. Bu e'tiqod deyiladi. Va tilni ham so'zi bo'ladi. Bu islom kalimasini gapirish deyiladi. Demak, so'z ham ikki xil bo'ldi. Qalb so'zi bor ekan, e'tiqod qiladi o'shani, qat'iy ya'ni. Va tilni so'zi, u ya'ni Alayhimon rasululloh deydi. Amal ham xuddi shunda ikkiga bo'linadi. Endi hozir iymon masalasini chuqurlashtirib ketyapti. Bu mavzuni isti'ob qilib olish kerak. Isti'ob degani shu to'liq bir chizib olish kerak miyada, hamrab. Ya'ni iymon uchga bo'lindi: e'tiqod, so'z va amal deyilindi. Keyin ana shu so'zni o'zini, amalni o'zini ham ikkiga bo'linyapti. Qalb so'zi, tilda so'zi bor, qalbda amali, tilda amali bor. Qalbda amali, tilda amali va javorihlarda amali ham bor. Shuni hozir tushuntiryapti. Amallar ham ikkiga bo'linadi. Qalbda amali bor. Qalbda amali niyat, ixlos bo'lishi. Nima bo'lishi? E'tiqodga qo'shimcha ravishda niyat bo'ladi, ixlos bo'ladi. Masalan, mushriklar ham e'tiqod qiladi, lekin u e'tiqod qanaqa e'tiqod? Ixlossiz e'tiqod. Ya'ni unda Allohgagina xolis emas unaqa e'tiqod.
va javarihlar amali bo'ladi ikkinchi qism a'zolar amali. Fa iza zalat hadhihi al-arba'a zala al-iman bi kamali. Ibn Qayyim aytayaptilarki, agar ana shu 4 yuqoridagi narsa ketsa, iymon batamom ketadi deyapti. Yuqoridagi 4 narsa degandan maqsad qalbni so'zi, tilni so'zi, qalb amali, a'zolarda amali. Bu tamom, iymon yo'qoldi bunda, hech qanday shubha yo'q. Agar tasdiq, qalbning tasdig'i ham ketsa, qolgan juzlar foyda bermaydi hech qachon. Inson qalbida tasdiq yo'q, lekin tilida so'zi bor, a'zosida amal bor. Kim bo'ladi? Munofiq bo'ladi-da u. Shuning uchun aytayaptiki, agar qalbdagi tasdiq ketsa, qolgan juzlar mutlaqo foyda bermaydi. Qolgan juzlar mutlaqo foyda bermaydi. Chunki qalbning tasdig'i e'tiqodning sharti. Qalbda tasdiq bo'lishligi e'tiqoddagi shart va bu e'tiqodni foyda bo'lishligidagi shart. Bu e'tiqodni foydali bo'lishligidagi shart bu. Agar qalbning amali ketsa, lekin to'g'ri degan e'tiqod bo'la turib, qalbda amali ketsa, mana shu murjiyalar bilan ahli sunna o'rtasidagi ma'raka o'rni. To'palang shunda. Ya'ni nimada? Bu daqiq mavzu bu hozir mana. Qalb tasdiqlayapti. Demak, qalbda so'z bor. Lekin qalb nima qilmayapti? Shu amal qilmayapti. Qalbda e'tiqod bor. Lekin qalb amal qilmayapti. Qalb amal qilganda o'z-o'zidan til bilan a'zolarga amal chiqadi. Qalb qachon amal qiladi? Qalb o'sha tasdiqdan keyin shu jazm qilib bo'ldi, shuni qilaman endi deb kirishadi. Ana shu qalbda amali deyiladi. Agar shu qalbda amali bo'lmasa, ahli sunna va jamoada u kim? U kofir. Ichida to'g'ri degan e'tiqod bo'lsa ham. Va murjiylarda bu musulmon. Ahli sunna bilan murjiylar o'rtasidagi ma'raka o'rni shunda. Buni misoli kimda ko'rinadi bizga? Abu Tolibda ko'rinadi. Abu Tolib sidiq ekanligini bilarmidi yo'qmi? Qalbida. Hatto tiliga ham chiqib ketdi-yu bu. Ya'ni Rasulullohni rostgo'y ekanliklari nima qilar edi u? Qalbida e'tiqod qilar edi. Lekin nimaga amal qila olmadi? Nimaga masalan til amal qilmadi la ilaha illalloh Rasululloh deb? Nimaga masalan a'zo amal qilmadi, namoz o'qib, roza tutib, zakot berib, haj qilmadi? Chunki qalbdagi amal yo'q. Qalbda e'tiqodi bor, lekin nimasi yo'q? Amali yo'q. Shuning uchun aytayaptiki, biz bir insonni masalan namoz o'qimayotgani, roza tutmayotgani, zakot bermayotgani, ya'ni zohiridagi islomiy amallarni qilmayotganligini, uni kofirligi deymiz. Nima uchun? Kimdir aytishi mumkinki, bu kufr iymon degan masala qalbda bo'ladi. Sen qayerdan kirib chiqding ichiga uni? Uni ichida ehtimol tasdiqi bordir, boshqasi bordir desa aytamizki, biz tasdiqda tortishganimiz yo'q, tasdiq bo'lar. Uni hech kim inkor qilmaydi. Biz qalbni amalida nizo qilyapmiz, tortishyapmiz. Tashqarida amal bo'lmaganligi dalolat 100% dalolat ichkarida amal yo'qligiga. Chunki Rasululloh buni hadisda aytib qo'yganlar, inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu. Jasadda bir parcha go'sht bor, agar o'sha tuzalsa nima bo'ladi? Qalb tuzalsa, hamma a'zolar tuzaladi deganlar. Endi hamma a'zo amal qilmayapti, qarang. Qanday qilib bu qalbga solih qalb deya olasiz? Namoz o'qigani yo'q, roza tutgani yo'q, zakot bergani yo'q, shu layman Rasulullohdan boshqa narsani bilmaydi. Qanday qilib bu qalbni siz ya'ni shuncha tashqarini boshqara olmayotgan qalbni qanday qilib mu'min qalb deysiz ya'ni? Mana shu bizga alomat bo'ladi. Tashqarida amallar yo'qligi, ichkarida qalbda amali yo'qligiga. Demak, biz uni e'tiqodi yo'q deyotganimiz yo'q. Namoz o'qimagan kofir desak masalan, yoki boshqa desak, e'tiqod bor, unda muammo yo'q. Unda amal yo'q. Ichida tashqarisidagi amal ko'rinib turibdi, ichida ham amal yo'q. Qani ichidagi dalil desak, dalil mana tashqarisida yo'qligi deyiladi. Dalil tashqarisida yo'qligi. Ha, demak, islom kalimasini gapirishlik va amal qilishlik, mana bu demak, aytdiki, ana shu 4 ta narsa ketsa iymon ketadi. Agar qalb tasdiqlasa, lekin boshqa a'zolar amal qilmasa, unaqanga amal foyda bermaydi dedik. Va yana o'z navbatida agar qalb amali ketsa, lekin e'tiqod bo'lsa, bu ana bu ahli sunna bilan murjiylar o'rtasidagi ma'raka o'rni dedik. Ahli sunna ijmo qilgan bunaqa odamni iymon ketgan bo'ladi. Qanaqa odam bu? Hali qalbida tasdiqlab o'tiribdi, to'g'ri deb, lekin biror amali yo'q. Bunaqa odamni iymon ketgan. Va bunga tasdiq foyda bermaydi hech qachon. Kim shuni tushunmasa, iblisni misol qilavering birdan. Iblisda tasdiq bormidi, yo'qmidi? Tasdiq 100%. Alloh bilan to'g'ridan to'g'ri o'tirib gaplashib o'tiribdi. Nimani inkor qiladi? Allohni inkor qilaman. O'g'a gaplashib o'tiribdi o'zi. Farishtalarni inkor qilaman. O'zi safida katta bo'lgan. Jannatni inkor qilaman. Kirib odam aytsam, o'sha yerdan ig'vo qilib chiqqan. Jahannamni inkor qilaman. O'zi ko'rib chiqqan. Nimani inkor qiladi? Hech narsani inkor qilgan yo'q. Iblis. Hech qachon iblis inkor bilan kofir bo'lmagan.
Hatta ki odamga sajda qildigan kalimani ham inkor qilmagan, sen aytmading-ku deb. Uni iqror bo'lgan. To'g'ri, sen aytding degan, lekin men qilmayman degan. Nima yo'qoldi demak iblisda? Tasdiq yo'qolgani yo'q. Tasdiq turibdi. Qalbida va a'zolarida amal yo'qoldi. Qalbida va a'zolarida amal yo'qoldi. Ana shuning uchun iblis kofir bo'ldi. Kim shuni tushunmasa, iblis misol qilaverasiz uchun ya'ni. Xo'p. وَأَنَّهُ لَا يَنْفَعُ التَّسْدِيقِ مَعْ اِنْتِفَاءِ عَمَلِ الْقَلْبِ demek kalbinin ameli yukalsa tasdik payda vermeyi diyordu kalpte ameli ne desek muhabbet ve buysunuş boldu kıyamın deyiş yaşı kurup şunu mecburlengenliği çünkü demez inkiyat desek yani buysunuş desek kimdir mecburlengenin buysun etken buluşu mümkün de yok bizge onunla buysunuş gerekmez muhabbet bilen buysun abi hakışı bilen yani uz hakışı bilen buysun abi ana şu iman bu hamma iymonni demak ahli sunna bilan murjiylar o'rtasidagi ma'raka o'rni tortishuv o'rni nimaga borib taqilyapti ana shu bo'ysunish bo'ldi qilaman deb qilish ya'ni ana shu ahli sunnada mo'min bo'ladi xuddiki mana shunchidan iblisni misol qilyapti bu yerda ham Ibn Qayyim rahimahulloh iblisga mana foyda bermadi-yu tasdiqi qalbida tasdiq to'laydi foyda bermadi fir'avnga ham Alloh guvohlik berdi vastayqonat ha anfuzuhum dedi nafslari aniq ishonardi dedi lekin foyda bermadi tasdiq va un fir'avnning qavmiga ham yahudlarga ham yahudlar tasdiqlamaydimi jannat tasdiqlaydi jahannam tasdiqlaydi alloh tasdiqlaydi malaikalar tasdiqlaydi hammasi hatto muhammad alayhissalomni tasdiqlashdi-yu innaka nabiy deyishdi valakin nabiyul ummiyin deydi arablar payg'ambarsiz dedi yana bo'lganda ham tasdiq bor ya'ni alloh huzuridan shu odamga vahiy kelyapti degan tasdiq bor inqiyot yo'q shuning uchun kofir bo'ldi va xuddi shuningdek mushriklar ham masalan alloh tasdiqlaganlari bo'ldi boshqa ular payg'ambarlar rostligini e'tiqod qilar edi balki unga iqror ham bo'lishardi sir suratida ham jahriy suratda ham aytishardiki yolg'onchi emas derdi lekin biz unga ergashmaymiz baribir baribir unga ishonmaymiz deyishardi ana bu bilan ular kofir bo'ldi ana bu Ibn Qayyim rahimahullohning nihoyatda muhim mavzudagi ana shu yechim ahli sunna bilan murjiylar o'rtasidagi nizoni farqni tushuntirib beryapti murjiy nima ahli sunna nima فإنه يلزم من عدم طاعة القلب عدم طاعة الجوارح دوام ايتيبتي هالا ابن قيم نيقبلاني ايتيبتي كي قلبتي طاعتي يوغليغيدان اعضالارنى طاعتي يوغليغي كيب چيقادم يعني بيردن شو جويدان اوشليدي دي سيزدي كيلب سين قايدان بليبسن قلبدا عمل يوغليغين بتو ادام ديدي سيز اونو ايتاسيز كي مانا اعضالاردا عمل يوغ ديسيز بو بوغات قايردان اولين ديسه رسول الله سوزدان هالغي حديث ان في الجسد مضغة jasadda bir parcha go'sht bor u tuzalsa jasad tuzaladi u tuzalmasa jasad tuzalmaydi rasululloh guvohlik berdi u tuzalmasa nima tuzalmaskan jasad tuzalmaskan jasad tuzalgani yo'qmi demak nima tuzalmagan hali o'sha boshqaruvchi a'zo qalb tuzalmagan ana shuni bildim deysiz ya'ni biz uni ichini yorib ko'rganimiz yo'q to'g'ri ya'ni shuni aytyapti demak qalb toati qachon yo'qoladi a'zolar toati qachon yo'qoladi qalb toati yo'qolsa agar qalb itoat etganda va qalb bo'ysunganda jazo a'zolar hammasi itoat etib bo'ysungan bo'lar edi aniq bu chunki rasululloh bunga aytib qo'ydi qalb itoat etib bo'ysunganda a'zolar itoat etgan bo'ladi va qalbni itoat etmay bo'ysunmaganligidan toatni lozim qiluvchi tasdiq ham yo'qolib ketadi o'z o'zidan ya'ni buni tasdiqi ham bekor bo'lib ketadi u tasdiqi chunki toatni keltirib chiqarish kerak edida buni tasdiqi hozir toatni keltirib chiqara olmadimi unaqa tasdiq ham yo'q bekor deyiladi ana shu iymonni haqiqati bo'ladi فإن الإيمان ليس مجرد التصديق چونكي إيمان شونچكي تصديقлаб قويش эмас буни юқорида ўтдик биз бу тасдиқ шундай тасдиқки тоатни лозим қилайдиган даражада тасдиқ бўлиш керак у тасдиқ яъни қалбда амалга қўшилган муҳаббат билан бўйсуниш билан бўлган тасдиқ бўлади тоатни лозим қилайдиган тасдиқ бўлади ва бўйсунишни лозим қилади мана ҳукм масаласи ҳам шундан келиб чиқади мана Аллоҳ нозил қилган билан ҳукм қиляпти ҳукм қилмаяпти деган масала Аллоҳ нозил қилган билан ҳукм қилмаётган инсонлар кофир деилинади birdan kelib sizga o'sha yer joyda ayblangan insonmi boshqami kim bo'lsa ham kelib sizga shu joydan ushlaydi qalbini qayerdan bilasan deydi aytasizki chunki a'zo bo'ysunmayapti deysiz shundan bilaman deysiz Alloh hukmiga a'zo bo'ysunmayapti qalb qanday bo'ysunadi agar endi u shubha keltirsa sizga sen masalan gohida bitta harom ishni qilib qo'yasanmi deydi bitta harom ishni qilib qo'yasiz masalan bir haromga qarab qo'yadi inson boshqa qiladi bitta harom ishni qilib qo'yadi ha qilib qo'yaman deysiz ha demak sen ham bo'ysunmading demak seni ham qalbingda iymoni yo'q o'shanga nisbatan shu joyidan ushlaydi sizni ya'ni nima deydi sen mana Allohning hukmiga bo'ysunmading qarama dedi qarab qo'yding demak sen ham kimsan deydi qalbingda shunga nisbatan e'tiqod yo'q deydi bunda nima deb javob berasiz bunda javobi shuki Alloh taolo va rasuli bizga
o'sha kofir bo'ladigan, kofir bo'lmaydigan masalalarni ajratib bergan. Unaqa bo'lsa biz xavorijlikka o'tib ketib qolamiz. Ya'ni hamma ma'siyat sohibini o'sha ma'siyat qilganliging uchun seni qalbingda demak e'tiqoding yo'q, shuni haromligi deb ayblasak, bu xavorijlikka o'tib ketib qolamiz. Aytamizki, Alloh rasuli kofir degan insonlarni biz guvohlik beramiz, shu amalni qilib qo'ysa qalbida e'tiqodi yo'q kofirligiga. Bo'lmasa guvohlik bermaymiz deysiz. Hukm masalasida Alloh rasuli guvohlik berdi. Ammo himmazol faulaykum kafirun dedi. Yoki masalan boshqa oyatlarda afi qulubihim maroz dedi, bo'ysunmaydiganlarni. Amirtabu yoki ular shak qilami dedi. Am yahafun ay yahifalloh alayhim rasul yoki Alloh rasullariga zulm qilishdan qo'rqami dedi. Ya'ni bular hammasi kufr ishlar. Ana shu ishlarni Alloh rasuli kufr deb nomladi, shuning uchun biz kufr deb nomlaymiz. Bo'lmasa hamma gunoh qilgan insonni ham, demak, qalbingda e'tiqod yo'q seni, shuning uchun shunday qilding deb shu narsa bilan ularga ya'ni takfir chiqarib yuborilmaydi aslida. Keyin shayx e'tiqodiy va amaliy kufr to'g'risida, kufr akbar, kufr asg'ar to'g'risida gapirib ketdi. Shirkni, zulmni, johillik, nifoqni hammasini bular asg'or akbarga bo'linishi haqida gapirib chiqdi. Kim? Ibn Qoyyim ya'ni. Bularni hammasini ikkiga bo'linishi haqida gapirib chiqdi-da, keyin kitobini mana shu 59-chi sahifasida aytdiki, ana qaragin dedi. Qanday qilib shirk, kufr, fisq, zulm, johillik, ular hammasi u katta kufr, katta johillik, katta shirk millatdan chiqaradigan darajaga bo'lganlari ham bor va uni millatdan chiqarmaydigan darajada bo'lganlari ham bor dedi. Jahillikda ham shuning uchun biz aytdik-ku. Mutlaqo jahilga uzr bo'lmaydi ekan degan gap chiqarib yurishatdi masalan. Unaqa emas. Har bir inson masalan u tahorat qilishni bilmasa u kofir bo'ldi deyilmaydi. Xaboring yana kerak bo'lsa, namozdagi ba'zi farzlarni bilmasa ham kofir bo'ldi deyilmaydi. Shuni Ibn Qoyyim rahimahulloh aytayapti. Jahillikda ham ikki xil, xuddiki kufrning kattasi, kufrning kichkinasi bo'lganidek, jahillikda ham ikki xil bor. Dindan chiqaradigan jahilliklar bor, Ibn Qoyyim rahimahulloh aytayapti. Hozir mutlaqo jahillik uzr deb yuborishyapti-ku mana. Qayda bor ekan bu gap? Ibn Qoyyim aytayapti mana. Mutlaqo johillik uzr degan gap yo'q, johillik deyapti mana. Val jahl ila ma huwa kufrun yanqulu anil milla. Johillikda shundaylari borki, kufr bo'lgan johilliklar bor. Insonni dindan chiqarib yuboradigan va ila ma la yanqulu an dindan chiqarib yubormaydigan johilliklar ham bor. Endi qaysi johillik dindan chiqaradi? O'zingiz endi taroziga solib ko'ravering. Bir odam masalan tahoratni buzadigan amallarni bilmasligi dindan chiqaradimi insonni? Ya'ni shu arziydimi dindan chiqib ketishiga bitta tahoratni bilmaslik ya'ni. Hayoki Allohga ibodatda shirkdagi johillik shu dindan chiqaradi desak arziydimi? O'z amalga qarab taqqoslab olaveringda ya'ni. Bunaqa arzimas tahorat masalasini dindan chiqib ketmaydi-ku odam. Katta-katta mana shirk, tavhid degan masalani deb dindan chiqadi. O'z-o'zidan bilinadiki, demak hozir dindan chiqaradigan johillik tavhid zidda bo'lgan johillik. Dindan chiqarmaydigan johillik furuqlarda zidda bo'lgan johillik. Furuqlar degani nima? Mana shu juz'iy masalalar, namozmi, tahoratmi, nikohmi, taloqmi, bunaqa narsalar degan. Mana endi bu kitobni o'sha kitob As-Solahdan keltirgan ekan. Inshaalloh demak buni o'qiymiz, agar Ibn Qoyyim rahimahulloh o'sha kitoblardan bo'lsa. Kitob As-Solah namoz kitobidan keltirdi Ibn Qoyyim. Qultu unzur rahimakalloh ila qawli shayx. Mana shayxning so'ziga qara. Inna tasdiq shartun fi i'tiqodiha va kawniha nafi'a. Demak, tasdiq bu la ilaha illallohni e'tiqod va uni foydali bo'lishligidagi shartdir. La ilaha foyda bermaydi agar tasdiq bo'lmasa. Shahodatayn foyda bermaydi. Ma'lumki, tasdiq ilmning bir bo'lagi. Yuqorida aytdik-ku, tasdiq nimadan kelib chiqadi? Ilmdan kelib chiqadi. Ya'ni bir inson bir narsani tasdiqlashlik uchun o'shani nima biladi oldin birinchi o'rinda. Demak, iymon ilm bilan bo'lyapti. Johillik bilan bo'lgan tasdiq demak nima? Tasdiq deyilmaydi. Ma'lumki, tasdiq bu ilmning bo'lagi bo'ladi. Ulaydalika qala ba'da zalik, shuning uchun Ibn Qoyyim shundan keyin aytgan. Annal jahla yuqorida aytdi-ku, minhum ma yukhriju anil milla. Jahillikda shunday qismlari borki, insonni dindan chiqarib yuboradigan jahilliklar bor, va minhum la yukhrij va dindan chiqarmaydigan jahilliklar bor. Mana bu ham ahli sunna va xavorij va murjiylar o'rtasidagi ma'raka o'rni. Xavorijlar keladi, har qanday jahillik dindan chiqarib yuboradi deydi. Tahorat farzni ham bilmasangiz kofirsiz. Ana shuni bilib olasiz xavorij kimligini. Har qanday jahillik nima? Dindan chiqaradi deydi. Ha murjiylar keladi, hech qanday jahillik dindan chiqarmaydi deydi. Ahli sunna va jamoada mana tafsilot bo'lyapti bunda. O'rta so'z johillik dindan chiqaradigani bor, uni dindan chiqarmaydigani bor. Bu mana bizning gapimiz emas, muallifning gapi emas, Ibn Qoyyim rahimahulloh gap. Fa illam yakunil jahlu bi qubhi shirki va husni tawhid allazi huwa aslul usul huwa al jahlul mukhrij an al-milla fama huwa idhan. Mana savol tashayapti endi. Agar bu shirk qabihligi, tawhidni chiroyliligini bilmaslik
shu johillikni, ana shu dinni asli bo'lgan narsani bilmaslik, agar shu johillik dindan chiqaradigan johillik bo'lmasa, yana qanaqa johillik bo'lish kerak yana? Qaysi johillikni biz dindan chiqaradigan johillik deb bilamiz? Nimani? Tahoratdimi? Johillik yoki ro'zani johilligimi? Nimani johillik dindan chiqaradi boshqa? Demak, bu savol istifhom, javob ma'lum. Ya'ni shu dindagi eng katta narsani bilmaslik johillik, o'sha inobatga olinmaydi. Uki tavhid masalasini bilmaslik, ya'ni. Wa anna tasdiqa la yanfa'u illam yakun mustaziman litta'a wal inqiyad. Demak, insonga tasdiq foyda bermaydi. Agar uning tasdiqi to'atni keltirib chiqarmayotgan bo'lsa, bo'ysunishni keltirib chiqarmayotgan bo'lsa, qalbning to'ati, a'zolar to'atini keltirib chiqaradi o'z-o'zidan. Agar qalbi to'at etayotgan bo'lsa, a'zolar to'at etadi. Va a'zolar bo'ysunmasa, va a'zolar bo'ysunmasa, qalb ham bu dalolatki qalb xoliligiga. A'zolar bo'ysunmasa, qalb xoli, tasdiqdan xoli ekanligiga dalolat bo'ladi. Bu to'atni keltirib chiqaradi. Buki iymonning haqiqati ana shu bo'ladi. Endi gunoh qilayotgan mu'minda, gunoh qilayotgan chog'ida bu itoat topilmaydi, to'g'ri. Lekin gunoh qilib bo'lgandan buradan ularda xayoliga tavba keladi. To'g'rimi? Mu'min inson gunoh qilib qo'ysa, gunoh qilayotgan chog'ida ko'zi ko'r bo'lib qolsa ham, lekin gunoh qilib bo'lgan zahoti nima keladi? Qalbiga birdan tavba, istig'for keladi. Mana shu dalolatki, uni iymoni borligiga amalga undayapti uni qalbi uni. Faqat shahvat kuchlilik qildi unda, masalan. Xoh bu shahvat, shahvatul nisami, shahvatul malmi, u shahvatul dunyami, u shahvatul nafsmi, nima bo'lsa ham. O'sha shahvat unga kuchlilik qildi-da, qilib qo'ydi faqat. Uni iymoni borligi alomat, qilgan zahoti shu tavbaga shoshilyapti. Alloh taolo oyatda aytgandek, innal ladina taqav idza massahum ta'ifun minash shaytoni tazakkaru. Agar shaytondan bir vasvas kelib qolsa, birdan eslab qoladi Allohni. U ham vasvas bo'ladi, u ham gunoh qiladi, lekin nima uni farqi kofirdan? U birdan Allohni eslaydi. Faydahum musirun degan. Qala va anna ahli sunnati mujmi'una ala zawalil iymon idza zala amalul qalb. Demak, ahli sunna ijmo qildi mana. Qalb amali ketgan insondan iymon ham ketganligiga. Qalb amali yo'qolsa, iymon ham ketadi. Qalb amali nima dedik? Inqiyod va muhabbat. Yaxshi ko'rib bo'ysunadi Alloh rasuliga. Endi bir insonlar hozir shunaqa odamlar haqida tortishyaptiki, yomon ko'radi o'z dinni. Masalan, islomiy hukumat bo'lsa deydi, bo'lsa deb gapirsangiz, islomiy mamlakat bo'lsa deb gapirsangiz, yomon ko'radi, yoqtirmaydi. Yo'q deydi. A u odamda qanaqangi islom bo'ladi? Hozir biz inqiyod yo'q bo'lsa kufr bo'ladi deyapmiz. Ha, u odamda inqiyodga qo'shimcha ravishda muhabbat ham yo'q, uni ziddini kurh egallab olgan. Yomon ko'radi Alloh rasulini va uni dinini. Unaqa odam qanday iymon bor? Va anna hada huwa mawdu'ul ma'raka bayna ahli sunnati wal murji'a. Ahli sunna bilan murji'lar o'rtasidagi ma'raka o'rni ana shunda. Murji'lar unaqa odamni ham musulmon deydi, ahli sunna unaqa odamni musulmon demaydi. Qol ibn Taymiya rahimahulloh. Ibn Taymiya aytadilar, faqad alimna min dinihi daruratan annahu yakfuru ash-shakhsu ma'a subut at-tasdiq bi nubuwwatihi fil qalbi idza lam ya'mal bi hada at-tasdiq. Ibn Taymiya aytayaptilarki, biz Rasululloh dinidan bildik, aniq bildikki, bir shaxs Rasulullohni payg'ambar deb tasdiqlashligi sobit bo'lib turib ham kofir bo'lib ketaverar ekan. Rasululloh payg'ambar deb turib ham bitta inson ham kofir bo'lib ketaverar ekan. Agar o'sha tasdiqiga qarab amal qilmasa. Mana bu bizga kerakli nuqta mana. Ibn Taymiyaning gaplari bu. Bir inson deydi, Muhammad aleyhissalom payg'ambar deb ham kofir ketaverar ekan. Hozirgi kunda Rasulullohni payg'ambar degan odam kofir deyilsa, xavorij bo'lasiz siz ya'ni. Ha, payg'ambar deydi Rasululloh, qanday kofirsan deydi. U payg'ambar degani nari tursin, bitta odam Rasulullohni buyuk inson desa, o'sha musulmon deb o'rishyapti. Men aytdik-ku masalan, Einsteinni men bilmayman, aslida Alloh huzurida uni ishi. Mana shunaqangi katta-kattaligi Newtonmi, boshqami, shunaqangi fizik astronom olimlarni musulmon deyishyapti. Nimaga desa, chunki bular payg'ambarimiz bilan buyuklab gapirgan ekan. Payg'ambarimiz buyuklab Hiro qilam gapirgan. Oldida bo'lsa oyog'ini yubordim-diyu. Payg'ambarimiz buyuklab Dajjol ham gapirgan. Dajjol. Ha, Tamimuddori hadisida. Tamimuddori Dajjol kishanband qilingan g'orga borib qoladi. Dajjolning oldiga borib tushadi, u bilan suhbatlashadi. Payg'ambar chiqdimi deydi. Tamimuddoridan so'raydi. Aytadiki, chiqdi deydi. Nima bo'ldi deydi? Insonlar nima qilyapti desa, kimdir ergashyapti, kimdir uni yolg'onga chiqaryapti. Dajjol aytadiki, agar tasdiqlasalar yutadilar deydi.
Dajjal aytadi. Agar shu odamni tasdiqlasalar nima deydi? Yutadilar deydi. Agar shuni tasdiqlasa. Demak, mana Dajjal ham ta'olayapti. Rasululloh tasdiqlagan odam yutishligini, Rasululloh buyuk insonligini. Ha, bu tasdiq bilan inson mu'min qolavermaydi. Xo'p, demak, mana bu inson agar Rasulullohni yaxshi ko'rib, buyuklab u kishi keltirgan narsaga taslim bo'lmasa, mu'min emas u. Shunchaki yaxshi ko'rgan buyuklagan emas, mana qancha yaxshi ko'radi amakilari. Himoya qilib o'lib ketdi-yu Rasulullohni. Shuncha yaxshi ko'rgan ham shuncha bo'ladi-da buyuklagan. Bu mu'min qolmaydi. Mana keltirgan narsaga taslim bo'lish kerak. O'zi shuning uchun islom deb qo'ygan u, shu yetadi o'zi. Shu nomni o'zi yetadi. Islom nima u? O'zi taslim, ya'ni. Shuni o'zi yetadi. Inta ibn Taymiyoh gaplar tugadi. Demak, endi shundan olyapti, shurutu tahqiqil iymon, iymonning haqiqat bo'lishligini shartlarini. Ya'ni iymon qachon haqiqiy bo'ladi? Va qala, yana aytadiki, ibn Taymiyoh kanu ay salaf yaqulun, salaflar aytar ekan oldin. Ya'ni bu salaflar deganda ibn Taymiyoh rahimahulloh bular 700 yil oldin o'tgan insonlar salaflar desa, o'sha sahobalar, tobiinlar davrini nazarda tutadi. Bizda hozirgi istilohiy salaf degani emas bu. Ya'ni salaflar deganda o'sha sahobalar, tobiinlar davrini nazarda tutadi. Ular aytardiki, iymon bu qalbdagi ma'rifat, tildagi iqror va amallardagi va arkonlardagi amal, a'zolardagi amal ya'ni. Mana bu iymonning sharti bo'lardi. Va qala, bunga dayman Allohning so'zi. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhim mattakhaduhum awliya. Agar ular Allohga, payg'ambarga va o'zlariga nozil qilingan narsalarga iymon keltirgan bo'lganda edi, u kofirlarni do'st tutmagan bo'lardi. Ularni do'st tutmaydi. Demak, bu oyat hozir keltirganman deb da'vo qilganlar haqida tushgan. Munofiqlar haqida tushgan bu. Munofiqlar nima dedi? Biz iymon keltirganmiz, Allohga ham, payg'ambarga ham va o'zimizga nozil qilingan narsaga ham degan. Iymon keltirganmiz. Alloh taolo aytayaptiki, shu da'voni yolg'onchiga chiqaryapti. Savol. Qalbdagi tasdiqni hozir Alloh yolg'onga chiqaryapti, to'g'rimi? Iymonni. Nima bilan yolg'onga chiqaryapti? Matta xozuhum avliya degan narsa bilan. Ular do'st tutmasdi. Kofirlarni do'st tutish, do'st tutmaslik nima u? Tasdiqmi, iqrormi, amalmi? Amal bu, to'g'rimi? Kofir do'st tutish, tutmaslik masalasi nima u? Amal. Demak, Alloh taolo amalda yo'qligi bilan tasdiqini bekor deyapti mana. Amal nima u? Kofir do'st tutmaslik, ya'ni. Shu amal yo'qligi bilan Alloh taolo law kanu yu'minun deyapti. Agar iymon keltirgan bo'lgan unda qilmas deyapti. Bu ana shuning uchun biz uni ichini yorib o'tirishga endi hojatimiz yo'q. Tashqarisiga chiqdi buni mana. Amali sabab biz uni kofir deymiz mana. Ana do'st tutib yuribdi, shuning uchun kofir bo'ladi. Matta hazuhum awliya degan. Bu avliyo shunaqaki do'stlik buyurdi, ya'ni o'sha mavadda va muhabbat va inqiyotda ularga nisbatan ham osh qattiq bo'lib ularga bo'ysunadi, hamma aytganini qiladi. Ana shu bilan ular kofir bo'ladi, ya'ni. Endi hozirgi kunda hokimlar masalasi ham xuddi shu ish bo'ladi. Qaysiki hokim borki, o'shalarni avliyo tutmagan masalan. Voqelik guvoh bunga, hech qanaqa nihoyatda uzun bahslarga, daqiq bir bahslarga hojati yo'q. Voqelik guvoh. Qaysiki hokim hozir hokim bo'lmoqchi bo'lsa, ikki hozirgi zamondagi tog'utni bir bilan birlashib hokim bo'ladi. Yo Amerika bilan, yo Rossiya bilan. Ana shuni biridan ikkalasi ham musulmonmi, kofirmi ular? Kim? Ikkalasi ham kofir biridan o'tgan. O'shlarda birini avliyo qilmasa, hech kim uni o'rtada bu podshoh qilib qo'ymaydi. O'shalarni avliyo qilmasa. Matta hozuhum avliyo. Qoluhu fala va robbika la yu'minun. Alloh taolo aytayapti, "Robbingizga qasam, ular iymon keltirgan bo'lmaydilar." Alloh qasam ichdi, demak. Qalbdagi tasdiq yo'qligiga qasam ichyapti, iymon yo'qligiga. Qachon iymon keltirgan bo'lmaydi? Hattoki o'rtalarida chiqqan nizoda sizni hokim qilmaguncha. Bu Rasulullohni hokim qilish amalmi, nima edi u? Amal. Demak, amal yo'qligi bilan Rasulullohni hokim qilish degan amal. Yo'qligi bilan Alloh ularni qasam ichyapti iymon yo'qligiga. Agar bo'lsa ham, ya'ni ichida. Agar ichida bo'lsa ham, u tasdiq endi foyda bermaydigan tasdiq bo'ladi. Biz inkor qilmaymiz, to'g'ri, bor ichida tasdiq, lekin foyda bermaydigan tasdiq bo'ladi. Faja'alalloh hadhihi al-umur shartan fi subuti hukm al-iymon. Demak, Alloh ana shu ishlarni shart dedi, iymon hukmi sobit bo'lishligida. O'sha yuqoridagi inqiyotda bu qisqa qilib aytsak. Inqiyot ya'ni bo'ysunish. Demak, undan chiqadiki, iymon nima? Shartlari bilan bo'lgan ma'rifat, shunchaki shartlar ma'rifat emas. Iymon shartlar bilan topilgan ma'rifat. U shartlarki mana bu siz iymon e'tiborga olinmaydi hech qachon. O'sha shartlar topilmasa. Eng asosiysi muhabbat va inqiyot. Iymonning eng asosiy sharti nima? Muhabbat va inqiyot. Yaxshi ko'rib bo'ysunadi. La yakun mu'taddan bihi dunaha deyapti. Dunaha o'sha shartlarsiz, ya'ni. Shartlarsiz iymon e'tiborga olinmaydi. Iymon sanalmaydi.
وقال يعني ابن تيمية اعتاد هم ابن تيمية جاب دوم تيا أحمد بن حنبل اتلر حدثنا أبو سلمة الخزاعي قال قال مالك وشريك وأبو بكر بن عياش وعبد العزيز بن أبي سلمة وحمد بن سلمة وحمد بن زيد بلر هم أهل السنة إمام لر مالك شريك أبو بكر بن عياش عبد العزيز بن أبو سلمة حمد بن سلمة حمد بن زيد إمام بخاري إمام مسلم نه شيخ لر بلر رابي لر هم يعني أهل السنة إمام لر محدث لر بلر اتيبتكي الإيمان المعرفة والإقرار والعمل إيمان بمعرفة إقرار وعمل دن تشكيل طبعا فقط كنا معرفة وإقرار مز يعني بنا بلده هذا بس ترى شيء كان إنسان لر وزن أهل السنة دم عنده لكن شو كان خدمة استن وش إنسان لر ده على كي عمل قمسي هم نماز قمسي هم الله نازل خي كندم باش قبلان حكم قصي هم مسلمان دي وش لر بارو مثلا مثلا ما تخلي لر دال جاب رسيك مثلا وش لر يحشي بلده إيمان بو تعرفه وزار ورجت ليهم كذي بوسه لكن أولر بنا شرط دب قبول قميده آخر جاي بارو من عمل دين جاينا نما دب قبول قميده شرط مسعود دید نما او کمالات او دید کمالات دید یعنی شو تولق بولیشی چون کرک بو مثلا هم بلورد دید بو ناتوغره دگی انا شو نقطه ده اجرلمز بس اولار بلند و حوارجلر بلند هم شو نقطه ده اجرلمز ایمان عمل ده شرط مه دیگن ده ها دیمز برنچه کیگن بزگه مرجیلر کلده شو جمله ده حاضر که من مدخلی لرم اگر ایمان سین عملگی شرط دسین حوارج بولسن دید انا مگه دسین مثلا bitta inson bir sunnat namozni o'qimasa ham amal tark qildimi? Amal tark qildi. Demak, iymon shartini tark qildi, kofir bo'ldi deydi. Endi u tomondan ular keladida iymon shart deb da'vo qiladi, xavorijlar. Shuning uchun ahli sunna va jamoa e'tiqodida umuman olganda amal iymonning sharti, rukni. Uni ichida rukni bo'lmaganlari ham bor, rukni bo'lganlari ham bor. Bu hadisga binoan. Mana yuqoridagi hadis hammasiga yechim. Iymon rasululloh nechiga bo'ldilar? Al-iymon bid'un va sab'una shu'ba. 70 nechi bo'lak dedilar? 73 yoki 70 nechi bo'lak dedilar. Alaha shahadat la ilaha illalloh kalimatlari. Iymon eng katta bo'lagi nima? La ilaha illalloh kalimasi dedilar. Va adnaha uni eng kichkina bo'lagi nima? Imatatul adza anit tariq. Yo'ldagi aziyat olib tashlashlik. Ikkalasi ham amalmi bular? Amal. Lekin yo'ldagi aziyat olib tashlamagan inson kofir bo'ladigan joy bormi? Yo'q. Demak, mana amalda tark qilsa kofir bo'lmas ekan. A shuni murjiylar ushlab oladi, mana shunaqa qilib keyin. من عمل ترک سه کافر بودم اسکن دیگه. ها خوب لایل اهل مان درس الله هم عمل. شون ترک سه کافر بولم یوم. کافر بولاده. نماز ترک سه کافر بولم یوم. کافر بولاده. آنها با خدیس دلالت قلده ایمان هم از بر بتون عمل لردن. تشکیل تبرد تو غره. و او عمل لرده شرط بگن لریم بار ایمانگه. و ایمانگه کمالات بگن لریم بار. هر یول دیگه ازیت آب تشش اون دم کمالات دیل تو غره. هریکن ما نماز و قش دیگه نرسیدار. حدیس که بنو آنو شرط او کمالات ماست. و خود دوشون دیگه الله حکم که بویسونش انقیاد با اسلام دیگه کلیمان اوزن شرط بولد و قاله قال احمد امام احمد ایتین و اما من زعم ان الایمان الاقرار کم دعوه قصه که ایمان فقط کنه اقرار بولش دیسه اونده معرفت که نمه دیده او آدم دیبت یعنی الله تنش نمه دو شرط میوم و اقرار بلن معرفت که مختج بولم یوم انسان مومن بولش چون یعنی اقرار بولش که خوشم چرا باشده علمیان بولش کریم دیبت و yana bu bilgan narsasini keyin tasdiqlashi ham kerakmi? Shunga ham muhtojmi? Agar aytsaki bu ma'rifatga muhtoj bo'ladi, o'sha iqror bilan desa, bu odam da'vo qilganki, iymon ikki narsadan tashkil topganini da'vo qilayotgan bo'ladi. Ya'ni ma'rifat va nima kerak ular nazarda iymonga iqror kerak. Ya'ni qisqasi bilish va iqror bo'lish kerak ular nazarda. Agar aytsaki iqrorga ham muhtoj, tasdiqqa ham muhtoj desa, bu uch narsadan tashkil topadi deyapti go'yoki ya'ni iqror, ma'rifat va tasdiq. Agar inkor qilsa aytsaki, ma'rifatga muhtoj emas, tasdiqga muhtoj emas desa, bu nihoyatda yomon gap gapiribdi va men biror kishini o'ylamaymanki, ma'rifat bilan tasdiqni ham daf qiladi deb. Unaqa odam yo'q ya'ni. Ya'ni ma'rifati bo'lmasa ham, tasdiqi bo'lmasa ham mu'min bo'laveradi degan murjiylar ham aytmaydi uni. Ma'rifati bo'lmasa ham, tasdiqi bo'lmasa ham mu'min bo'laveradi degan gapni murjiylar ham aytmaydi. Va xuddi shuningdek, mana bu narsalar bilan amal ham shartdir deyapti ya'ni yuqoridagi narsalar bilan. Endi hozirgi zamon murjiylar aytayapti-da o'shani. Masalan, Putinni musulmonmi desa, yo'qmi desa aytayapti-ku ya'ni kofirmi yo'qmi desa. Qaydan bilasan ehtimol musulmondir deyapti-yu. Undan aslida na ma'rifat chiqqan undan. Na tasdiq chiqqan, na iqror chiqqan, na amal chiqqan. Hozir bu yerda Imom Ahmad aytdilarki, biror odam unaqa gap gapiradi deb o'ylamayman men deyapti ya'ni. Murjiylar ham aytmagan u gap deyapti. Na ma'rifat topilmagan, na iqror topilmagan, na tasdiq topilmagan odamni, na amal topilmagan odamni kofir deyishdan qo'rqishlikdi. Uni murjiylar ham aytmagan u gap deyapti ya'ni.
وقال أمرنا الله أن نقول في الصلاة. من الله بزج بيرد نماز ده عيد ده بيش محل نماز زمان. إهدينا الصراط المستقيم تقول يلقى هداية خيمزنا صراط الذين أنعمت عليهم وزين أنعم قيان لريولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين غضب قل ما جن زال لك كيت ما جل لريولا هنا شو كي أنعم قل جن لريولا تسيك الله يهود لرجم أنعم قيان ده وقت ده نصراني لرجم أنعم قيان ده وقت ده وشندن ajralish uchun Alloh qaytlab qo'yapti. U inom qilinganlar ham hammasi emas, ular ham adashib ketganlari bo'ldi. Inom qilinganlardan g'ayri mag'dubi alayhim bo'lganlari. Vala dollin bo'lmaganlari, o'shalarni yo'lga biz hidoyat qilgan degan. Payg'ambarimiz aytdilar, kim bu? Mag'dubi alayhim va zollinlar deganda aytdilarki, o'zlari tafsir qilib berganlar. Al yahud mag'dubun alayhim deganlar. Yahudlar u g'azab qilinganlar. Va nasora esa kim ular? Dollun. Zalolatga ketganlar ular. G'azab qattiqmi, zalolat qattiqmi? G'azab qattiq. Alloh unga g'azab qilganda unga ya'ni. Shuning uchun yahudlariki qattiq ya'ni. Chunki ular bilib turib adashganda yahudlar bilib turib adashgan. Nasroniylar esa bilmasdan adashgan. Aslida lekin nima bo'lganda ham kofirmi ikkalasi ham? Faqat biriniki qattiqroq, biriniki yumshoqroq kufri. Lekin ikkalasi ham nima bo'lganda ham kofir. Chunki mana aytayaptiki, nima uchun yahudlarga g'azab bo'ldi? Li'annal yahuda ya'rifuna al-haqqo kama ya'rifuna abna'ahum. Ular haqni biladi, farzandlarini bilgandek. Farzandini tanigandek taniydi. Demak, tasdiqlaganmi haqni? Tasdiqlagan, iqror bo'lgan. Lekin unga ergashmaydi. Unga ergashmaydi, unda kibr borligi uchun, hasad borligi uchun. Unda kibr bor, unda hasad bor. Hozirgi kunda ba'zilar shunday qilib tarafini oladi-da. A bunda hozir shu kibr yo'l qo'ymayapti-da, o'zi aslida bu iqror deydi. A shu bilan kofir bo'lganda yahudlar ham o'zi. Bu hozir deydi, sen aytganing uchun qilmayapti-da, o'zi bunga iqror deydi masalan. Lekin aslida o'sha yahudlar ham shuning uchun kofir bo'lgan. Bu hasadlari ularni haqni yomon ko'ltirish, yomon ko'rishlikka keltirib chiqardi. Haqqa dushmanlik qilishlikni keltirib chiqardi. Nasroniylarda esa ularda ibodatlari bor edi mana. Ular qalbi yumshoq odamlar edi. Va rahmdilligi bor edi ular, rohboniyati bor edi ularda. O'zach bidat qilib chiqarib olgan. Ya'ni u yahudiylarda mehribonlik bor, nasroniylarda. Inkor qilinmaydi. Rahm, shafqat, mehribonlik bor ularda. Lekin foyda bermaydi. Lekin ilmsiz bu. Shuning uchun ular nima deyilyapti? Dullal deyilyapti. Jahillik bilan rahm shafqati, jahillik bilan ibodati bo'lganligi uchun ularni dullal deyilyapti. Ularda ma'rifati bor mana, lekin to'g'ri maqsadsiz bo'lgan ma'rifat. Wa ha'ula lahum qasdun fil khayri. Bularda esa yaxshilikni maqsadi bor mana, lekin ma'rifati yo'q. Va bunga qo'shimcha ravishda ularning gumonlari qo'shiladi, havo nafsiga ergashganlari qo'shiladi. Haqiqatda keyin bir foydalik ma'rifat qolmaydi ham. Hech foydalik maqsadi ham qolmaydi, balki Alloh taolo ahli kitoblarning mushriklari haqida aytgandek bo'lib qoladi. Va qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Jahannamga tushib aytadi ular. Biz shu bir eshitgan, aql qilgan bo'lganimizda ashabus sa'ir bo'lmaskanmiz deydi. Demak, ular eshitmagan aqlsizligidan jahannamga bo'lgan mana. Eshitmagan aqlini ishlatmaganligidan jahannamiy bo'lgan. Ya'ni johilligidan deganida ya'ni. Bu nimaning alomati? Eshitmaslik, aqlni ishlatmaslik. G'ofillik johillikning alomatimi? Ana shu uchun jahannamiy bo'ldik biz deyapti. Maqola ta'ala va laqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Jin va insonlardan ko'pini jahannamga soldik. Nima uchun? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Qalblari bor, u bilan anglamaydilar deydi. Ya'ni bu ham johillikdan-da bu ya'ni. فالإيمان في القلب لا يكون إيمانا بمجرد تصديق ليس معه عمل القلب. Demek bu qalbda bo'lgan iymon bu tasdiqning o'zi bilan unda qalb amal qo'shilmasa iymon bo'lib qolmaydi. Va ليس معه عمل القلب وموجبه va qalb amali keltirib chiqargan narsalar ham bo'lish kerak. Mujab degani nima? Qalbni amali keltirib chiqargan narsalar bo'lish kerak. Qalbni amali keltirib chiqargan narsalar Allohni yaxshi ko'rish, Allohning rasulini yaxshi ko'rish, shunga o'xshagan narsalar bo'lish kerak. Kama annahu la yakunu imanan bi mujarrad zannin va hawa. Balki shunday inson shunchaki gumon bilan, havo nafs bilan ham iymon keltirgan bo'lib qolmaydi, balki asli iymon bu qalbning amali va qalbning so'zidan iborat bo'ladi. Qalbning so'zi va qalbning amalidan iborat bo'ladi. Bu gaplar hammasi Ibn Taymiya rahimahullohning gaplari. Ha, demak mana shu joyda to'xtaymiz. Bu mavzuda nihoyasi esa inshaalloh bu darsda bo'ladi. Ibn Qoyyim rahimahulloh so'zlari to'xtaymiz. Allohu alim subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.